Hurmatli she'riyat, ijod ahli, ilm ahli. Mana bugun ajoyib ukamiz, oilamizning vakili Husan Ravshanning kitoblari taqdimotiga xush kelibsizlar hammalaringiz. Men mana bu yerda she'riyat ahlini, ijod ahlini, ilm ahlini ko'rib, ustozlar, shogirdlar, bir qator shahrimizning mana shu ijod darg'alari qatnashyapti. Bularni ko'rib judayam xursand bo'ldim. Husanbek ukam, seni taqdimot bilan tabriklayman. Qisqacha qilib aytganda, men mana shu Umurboyevlar oilasida, o'zimizning oilada mana shu ijodga yondoshgan, she'riyatga, ilmga yondoshgan ukamiz borligidan judayam mag'rurlanaman. Yana ham qisqacha qilib aytganda, buning bolaligiga kelsak, o'zi judayam qiziqchon, ilmga chanqoq, talabchan, biron ishga undaydigan bo'lsa, bajarmasa qo'ymaydigan bir tirishqoq bola bo'lgan. Bolaligi judayam ajoyib o'tgan desam bo'ladi. Hamda bizning mana shu o'z uyimizda, hovlimizda albatta kitob xazinamiz bor edi. Alloh rahmat qilsin, akam uyda ajoyib kitob kutubxona tashkil etgan edi. Bu kitoblardan hammamiz bahramand bo'lganmiz. Mana bahramand bo'lgan ekanmizki, mana bugun buning mevasini ko'rib turibmiz. Sababi oilamizda ajoyib bir ijodkor voyaga yetdi, ulg'aydi. Men bundan judayam xursandman. Ijodlaring bundanda parvozli bo'lsin, ukam. Mana shu ustozlarni e'zozla, shogirdlar bilan do'st bo'l, hamisha ijodingga omad tilayman. Va mana shu yaxshi so'zlarni birlashtirgan holda Husan Ravshanning ijodidan men ham bir she'r o'qib bermoqchiman. Sensizlik, ulg'aygan muhabbat. Bu kitobning ichidagi she'rlardan o'qigan inson borki, men ularga tilagim, hech qachon yuragidagi muhabbat gullari ulg'ayaversin, so'lmasin. Ijodlariga omad. Yomg'ir yog'ar. Yomg'ir yog'ar, yog'ar savalab. Go'yo yerda bordek alami. Yomg'ir yog'ar, yog'ar savalab, ko'kartirib tog'ni, dalani. Yomg'ir yog'ar hasrat, dard bilan va jimgina ko'ksin tutar yer. Inson uchun go'yoki osmon peshonadan to'kmoqdami ter. Yomg'ir yog'ar, yog'ar savalab, shamol esar ko'chada daydib, taqdir edi barchasi taqdir. Yo'qdir bunda osmonning aybi. Yomg'ir yog'ar, yog'ar savalab, shiddatidan cho'chiydi odam. Yomg'ir yog'ar, yog'ar savalab, sassiz qolar gunohkorlar ham. Yomg'ir yog'ar. Rahmat hammalaringizga.